Statistik ma'lumotlariga ko'ra, 2017-yilda haydovchilarning belgilangan harakat tezligini oshirib yuborish bilan bog'liq 506948 ta huquqbuzarlik aniqlangan. 2018-yil 1-yarim yilligida esa belgilangan tezlikni oshirganlar soni 248560 tani ko'rsatmoqda. Ana shunday turli qo'pol qoidabuzarliklarni oldini olish maqsadida tezlikka rioya qilmagan, mast holda transport boshqargan, avtomobil boshqarayotganda telefondan foydalangan hamda xavfsizlik kamarini taqmagan haydovchilarga nisbatan jarima miqdori oshirildi. Unga ko'ra, belgilangan harakat tezligini soatiga 40 kilometrdan ortiq oshirgan haydovchilar, aytaylik, tezlik 70 kilometr etib belgilangan joyni 120 kilometr tezlikda o'tganlar endilikda eng kam ish haqining 9 barobari miqdorda jarima to'laydilar. Shuningdek, telefonda gaplashish holatlarida 608190 so'm hamda mast holda boshqarish holatida 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga haydovchilik huquqidan mahrum etish bilan birga eng kam ish haqining 25 barobari miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Ayrim qo'pol yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaruvchi, insonlarni demakchi bevaqt halok bo'lishiga olib keluvchi qo'pol qoidabuzarliklar uchun jazo choralari kuchaytirildi. O'ylaymanki, ushbu jazo choralarining kuchaytirilishi kelgusida demak shu haydovchilarimizning mas'uliyatini oshirishga, ularni demak shu yo'l harakati qoidalariga ongli ravishda demak rioya qilishlariga chorlaydi. Yana bir qoidabuzarlik xavfsizlik kamarini taqmaslik holatida jarima miqdori 101365 so'm etib belgilandi. Faqat ba'zi toifadagi shaxslarga avtomobil boshqaruvida xavfsizlik kamarini taqmaslikka ruxsat berildi. Bularga kimlar kiradi degan savol tug'iladi. Tabiiy, bular demak shu transport vositasini orqaga boshqarayotgan haydovchiga, demak aholi punkti harakatlanayotgan taksi haydovchisi va uni orqa o'rindagi yo'lovchisiga, shuningdek o'quvchiga transport vositasini boshqarishni o'rgatayotgan demak instruktorga, homilador ayollarga va sog'lig'i xavfsiz kamar taqish imkonini bermaydigan ayrim bemor yo'lovchilarga, bundan tashqari demak rangli sxemali transport vositalari, bunda demak shu ichki ishlar va avtomobillar, tezkor xizmatlarni avtomobillar haydovchilariga. Yo'l intizomni yoqtiradi, tartib intizomli haydovchilarning esa yo'llari hamisha ravon bo'ladi. Ozgina mas'uliyatsizlik tufayli baxtsiz hodisaning ishtirokchisi va qurboniga aylanib qolmang.